marshal do'stim afg'onistonda tolibonga qarshi hujum boshladi afg'onistonning sobiq vitsa prezidenti amirullo solih kuchlari tolibonga qarshi hujumga o'tib qobul shimolidagi parvon viloyatining chorikor tumanini qaytarib oldi bu haqda ria novosti xabar berdi hozirda janglar panjsher tumanida davom etmoqda degan agentlik manbasi qayd etilishicha ayni paytda afg'oniston armiyasining o'n ming shaxsiy tarkibi general abdulrashid do'stom boshchiligida mintaqaga yo'l olgan chorkor orqali qobulning afg'oniston shimolidagi eng yirik shahari mozori sharif bilan bog'lovchi strategik ahamiyatga ega avtomobil yo'li o'tgan bundan avvalroq solih mamlakatdan qochib ketgan ashraf g'anidan farqli o'laroq afg'onistonda qolgani va qonunga ko'ra vaqtincha davlat rahbari hisoblanishini e'lon qilingan konstitutsiyaning aniq qoidalariga ko'ra prezident yo'qligida qochib ketganida yoki vafot etganida birinchi vitse prezident uning vazifasini bajaradi men afg'onistondaman va qonuniy ravishda bu vazifani bajaraman degan soliq twitter sahifasida qayd etish kerakki joriy yilning may oyida aqsh boshchiligidagi xalqaro koalitsiya kuchlari afg'onistonni tark etishni boshlashi ortidan Taliban harakati hukumat nazoratidagi hududlarni egallab ola boshlagandi joriy yilning 15 avgust kuni esa Qobul shahrida jangsiz egallanishi bilan mamlakatda hokimiyat tolibonga o'tdi biroq avval xabar berganimizdek tolibonlarga bo'ysunmagan birgina viloyat panjisherda harakat muxolifat kuchlari to'plana boshladi ularning orasida vitse prezident amirullo sog'liq va taniqli dala qo'mondoni ahmad shoh masudining o'g'li ahmad masud ham bor viloyatga boshqa tomondan ham hukumat askarlari to'planayotgandi qayd etish kerakki bir necha kundan beri afg'onistonning eng oliy qo'shinlaridan biri marshal abdulrashid do'stumning qayerdaligi mavqumligicha qolayotgandi xususan u o'zbekistonda bo'lib turgani aytilgandi biroq bu xabar rasman o'z tasdig'ini topmadi